Bugungi kunda yurak qon tomir sistemasi kasalliklari juda aktual bo'lib qoldi. Chunki yurak kasalidan o'limlar statistika bo'yicha invalid bo'lish, nogironlik, o'lim juda ham kamayishni o'rniga ko'payib ketyapti. Xalqimiz shu narsaga nima sababdan yurak kasal bo'layapmiz, nima sababdan qon bosimimiz oshyapti degan masalalarda ko'proq e'tibor berish kerak. Mana bugungi kunda, hozirgi kunda juda ham mana shu omillar ko'p buni keltirib chiqaradigan. Birinchi o'rinda qaraganimizda naslidskiy genetik faktor deymiz, nasldan naslga o'tish. Agar urug'ingizda, ota-onangizda, qarindosh urug'da qon bosim bilan yoki sahar, diabet, yurak ishemik kasali bilan bemor bo'lganlarni farzandlari o'ziga ko'proq shu narsani e'tibor berish kerak. Ikkinchi o'rinda qonning tarkibida xolesterin miqdorini ko'payib ketganida ko'pincha tomirlar torayib qolib, yurak qon tomir sistemasi kasalliklariga olib keladi. Biz bilamizki, yurak to'xtovsiz ishlaydi. Necha yoshga kirsangiz, shuncha yosh ertayu kech yuragimiz to'xtamasdan bir sutkada ishlaydi. Tomirlari torayib qolgandan keyin u yurakda shikoyatlar boshlanadi kishi organizmida. O'sha uchun qonni tarkibidagi xolesterin miqdorini ham yoshingiz 30-40 dan oshgandan keyin har 3 oyda tekshirib borib, unga qarshi kurashib borishimiz kerak deb o'ylaymiz. Kam harakatlilik, tana vaznining ortishi, tamaki chekishlik, juda ham ko'p stress holatlari, mana shu holatlarda hammasi yurak qon tomir sistemasi kasalliklarini olib kelishiga sabab bo'ladi. Kasal bo'lishdan oldin mana shu omillar bilan kurashish kerak deb o'ylaymiz.